Ma'lumki, o'tgan yilning dekabr oyida Sergeli yer usti metro yo'nalishi ishga tushirilib, yurtdoshlarimiz uzog'ini yaqin qildi. Tan olib aytish kerakki, bu so'nggi yillarda aholi soni sezilarli oshgan ushbu hudud uchun haqiqiy sovg'a bo'ldi. Biroq buning ortidan shu yo'nalishda harakatlanuvchi ba'zi avtobus yo'nalishlari maqbullashtirilishi ma'lum qilindi. Bu xabar ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari orasida noroziliklarga sabab bo'ldi. Aslida poytaxt aholisi uchun qulaylik yaratish maqsadida qo'l urilgan ish hammaga ham birdek manzur bo'lmagan ko'rinadi. Muxbirimiz mazkur o'zgarish borasida mutasaddilardan izoh olib, yurtdoshlarimiz fikr bilan ham qiziqdi. Shu kunlarda ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda Sergeli yer usti metro yo'nalishi ishga tushirilishi munosabati bilan 2021-yilning 11-yanvar sanasidan 7 avtobus yo'nalishlari maqbullashtirilayotgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Aniqrog'i 8-soli Sergeli 7-dahasidan Chilonzor 25-dahasigacha bo'lgan yo'nalish hamda 132-soli Sergeli 7-dahasidan Gulobod ko'chasigacha bo'lgan oraliq masofalardagi yo'nalishlar yopilishi ko'zda tutilmoqda. Men Yashil shaharda tug'ilib katta bo'lganman, Sog'bon ko'chasida. Lekin hozir 40 yildan beri Yakkasaroy tumanida yashayman. Mana shu 132-avtobus menga bozorga kelib ketishga eng qulay avtobus. Bitta transport bilan boraman, bitta transport bilan kelaman. Bozorlarning ichida yaxshisi deb hisoblayman. Eski javob bozorini. Yopilishiga qarshimiz. Qancha xalq foydalanadi? O'quvchilar foydalanadi. Metrodan ham o'tadi. Bu marshrutni yopishga biz qarshimiz. Talabaman, shu bitta avtobusda borib qatnab kelamiz. Oilaviy ko'pincha chiqamiz. Olib tashalmasam, bo'lsam, chunki hol 81 marshrutga ham keladi. U kamdan kamda, o'shaning uchun ko'proq avtobusda qulay bo'ladi. Biz aholining munosabatidan so'ng Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati mutasaddilariga yuzlandik. Metropolitenning asosiy bekatlarini oralig'ida harakatlanuvchi yo'nalishlarda sezilarli darajada yo'lovchilar oqimini kamayish holatlari kuzatildi. Bu holatlar jamiyatimiz mutasaddi xodimlari tomonidan tegishli idoralar bilan hamkorlikda joyiga chiqib o'rganildi. Yo'lovchilar oqimi bevosita kuzatish ishlari olib borildi. Metropolitenda shakllangan yo'lovchilar oqimi, avtobuslarda kamaygan, yuzaga kelgan yo'lovchilar oqimi o'rganib chiqildi. O'rganishlar natijasida bizning o'sha Sergeli tumanidan harakatlanuvchi avtobus yo'nalishlarida aksariyat avtobus yo'nalishlarimizning yo'lovchilar oqimi o'sha 50%gacha pasayganligi, ya'ni o'sha yo'lovchilarni metropoliten xizmatdan o'tganligi foydalanishga o'tganligi sababli bu Sergeli tumanidan harakatlanuvchi jami hozirgi kunda 7 yo'nalishlarimizni faoliyatini qayta ko'rib chiqishi belgiladik. Xabaringiz bor, joriy yilning 11-yanvaridan boshlab umumta'lim maktablari va oliy ta'lim muassasalarida o'qish boshlanadi. Yo'nalishlarga o'zgartirish kiritilishi o'g'il-qizlarga noqulayliklar keltirib chiqarmaydimi? Yopilayotgan, qisqarayotgan yo'nalishlarimizdan parallel ravishda harakatlanuvchi yo'nalishlarimizni biz kuchaytiramiz. Bu degani, bu aholi, masalan, siz bir bekatdan chiqasiz, o'sha bekatdan bilasiz, 8-yo'nalishda ham, masalan, aytaylik, 99-yo'nalishda ham o'sha ko'zlagan manzilingizga yetib olishingiz mumkin. 8-yo'nalish kelmadim, 99-ga chiqa olasiz. Masalan aytaylik, bizda o'sha 8 o'rni bilmaslik uchun misol aytaylik, 99-ni o'sha harakat oralig'ini kuchaytiramiz. Ya'ni qisqartiramiz. Oldin 10 minutga kelgan bo'lsa, hozir 5 minut, 6 minutgacha qisqartiramiz. Shu o'quvchi yoshlarimiz, talabalar uchun ham qulaylik yaratishni yuzaga keltiradi bu holatlar. Shuningdek, rejaga ko'ra 32, 80, 131 va 133 soli avtobus yo'nalishlarining harakati ham qisqartirilmoqda. 32 yo'nalishda shofyor bo'lib ishlayman. Tirbandli. Ham reysdan ham vaqtliroq yutamizda. Demak, sizga bu qisqartirish 32 avtobus yo'nalishini ma'qulmi? Ma'qul, ma'qul. Yo'lovchilarga ham ancha qulay, ko'pchilik yetardi, voy yo'nalishlar uzoq bo'lib ketdi deb aytishardi. Endi ko'pchiligi ma'qul bo'ladi. Ajoyibki, ushbu qisqartirilgan va yopilgan yo'nalishdagi avtotransport vositalari yo'lovchilar oqimi ko'p bo'lgan harakatlarga yo'naltiriladi. 38-chi yo'nalishimiz mavjud. Hozirgi kunda bu Sergeli 7-chi nahasidan bir qisman ko'p qavatli yangi qurilgan mavzelarga harakatlanar edi. Hozirgi kunda bizga aholidan ko'p murojaatlar kelib tushyapti. Men Sergelini 8-chi, 9-chi, 10-chi hududlarda ko'p qavatli uylar qurilib foydalanishga topshirilgan aholi yo'lda istiqomat qilishni boshlagan, o'sha yerga ham jamoat transport harakatini ko'paytirib beringlar degan murojaatlar kelib tushgan. Biz hozirgi kunda mana shu 38-yo'nalish ham shu 10-Sergeli 10-hududigacha
uzaytirib, bu yo'nalishdagi harakatni ham muntazamligini ta'minlashni reja qilganmiz. Mutasaddilar ma'lumot berishchi, yuqoridagi jamoat transportlaridagi qatnov vaqtlari o'rganilib, oraliq masofalar hisob-kitob qilinib, mazkur to'xtamga kelingan. Shuni ham aytish kerakki, 11-yanvardan yo'nalishlarga o'zgartirishlar kiritilayotgani bugundan boshlab bekat va avtobus salonlarida e'lon qilinib borilmoqda.